Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Hamma narsalar ham bizdan bir umrga ketib qolmaydi. Axir bekorga aytishmaydi. Barcha kelgan yangi narsalar bu yaxshigina unutilgan o'tmish deb. Lekin sevimli narsangizni unutishingiz shart emas, chunki hozirgi payt hayotimizda shu narsalarning zamonaviy analoglari mavjud. Bizning kanalimizda ko'rsatilgan eski narsalarni sog'inib, ularning hayotimizga zamonaviy holda qaytishi ishlab chiqaruvchilarni ham xursand qilmoqda. 1. Tamagotchi. Ushbu vertikal hayvoncha Yaponiyada 21 yil oldin ixtiro qilingan. Shuning uchun hayratlanarli emaski, uning zamonaviy ko'rinishi qayta o'sha yerda ishlab chiqarilgan. 1996-yildagi versiyasiga nisbatan zamonaviy Tamagotchi hajmi bir oz kichrayib, yangi funksiyalarga ega bo'ldi. 2. Bir zumda rasm chiqaradigan fotoapparat. Hozirgi hayotimizda rasmlarni chiqarish uchun soatlab yoki hattoki kunlab kutish kerak emasligiga qaraganda ham, bir zumda rasmlarni chiqaruvchi fotoapparatlar hali ham populyar darajasida ishlatilmoqda. Zamonaviy fotoapparatlarning ishlash tizimi o'sha, lekin farqi hajmida va bir necha yangi funksiyalari bilan ajralib turadi. 3. Nokia 3310. Taniqli o'ldirib bo'lmas Nokia'ning yangi versiyasi paydo bo'ldi. 2 megapiksellik kamtargina kamera, MP3 player va qo'shimcha xotira kartasi uchun slot bilan to'ldirilgan. Ishlab chiqaruvchi odamlar bu telefonni sog'inganlari va arzon 49 euro narxlari uchun sotib olishlariga ishonchi komil. 4. NES o'yin pristavkasi. 8 bitli o'yin konsoli Nintendo Entertainment System pristavkasini katta populyar darajasida 1980-yillarning o'rtasida va 1990-yilning boshida ishlatilgan. Yangilangan versiyasi kartrijni talab qilmaydi, uning ichiga 30 ta o'yinlar o'rnatilgan. Ulardan Pac-Man, Super Mario Bros., The Legend of Zelda, Ice Climber va boshqa o'yinlar. 5. Kasetali player. Ularni ko'pincha Xitoyda retroni hurmat qiladiganlar uchun katta bo'lmagan partiyalar bilan ishlab chiqarishadi. Lekin o'tmishni sog'inganlar uchun zamonaviyroq varianti ham bor. Ushbu MP3 player deyarli bizning playerlarimiz ko'rinishiga o'xshash, lekin bu player katta akasiga nisbatan hali beri urfdan qolib ketmaydi. 6. Portativ konsol. Hozirgi paytimizda portativ o'yin pristavkasini sotib olish shart emas. Axir shunchaki o'zimizga yoqqan o'yinni smartfonimizga yoki planshetimizga yuklab olib o'ynashimiz ham mumkin. Lekin eski mehribon Game Boy'ni hozirgi kunimizda ham topish mumkin. Lekin shu bilan birga uning haqiqatdan kutilmagan displeyli krujka ko'rinishidagi versiyasi ham mavjud. Ular krujkaga issiq suv quyilganda ishlaydi va ishlash uchun batareykalar kerak emas. 7. Virtual haqiqatli ochkilar. Google ishlab chiqaruvchilari stereoskop va virtual reallik bosh kiyimi oralarida Google Cardboard nomli ajoyib narsani ixtiro qilishdi. Ushbu moslama sizlarga kinolar, manzarali rasmlar, yerni osmonopar balandlikdan ko'rish va hattoki muzeyga bormasdan u yerdagi narsalarni xuddi haqiqatdan bo'layotgandek real darajada ko'rish imkoniyatini beradi. 8. Bukiladigan telefon. Yangi smartfonlar ishlab chiqarilganidan so'ng ochilib yopiladigan telefonlar o'tmishda qolib ketdi. Ma'lum bo'lishicha ular bir umrga u yerda qolib ketishmadi. 2014-yilda Samsung korxonalari Galaxy X smartfon prototipini namoyish qilishgan edi. U kitobga o'xshab ochilib yopiladi va shu tariqa planshetga aylanadi.